Bismillahi rohmanir rohim. Mana Shahar ona o'zlari kelib shu xurmoni ekilishda qatnashib turibdilar. Bular umraga kelishgan ekan, ziyoratga niyat qiluvdik, shu xurmo ekib ketishga Madina bog'iga degdilar. Alloh taolodan duo qilib so'raymiz. Mana bu daraxtlar kabi serhosil, sermeva daraxtlardan bo'lib, bular dunyo oxiratda manfaatli bo'lishini. Mana sekin-sekin xurmolar xudo xohlasa bu yil ekildi. Alloh nasib qilsa keyingi yil yoki undan keyingi yilga meva berishni boshlaydi. Alloh taolo shunaqangi serhosil, sermeva daraxtlardan bo'lib, bularga inshaalloh Alloh taolodan duo qilib so'raymiz. Jannatlarda ham bir bog' bersin, xudo xohlasa, daraxt bersin Alloh taolo. Chunki jannatdagi daraxtni bir kattaligi 70 yilda soyasi ham tugamaydi deyishadi. Xudo xohlasa Alloh taolo nasib qilsin hammamizga. Alloh qabul qilsin. Xursand bo'ldim, hojona. Mashalloh. Lapatgan qo'lingizga omad siz o'zingiz. Maza qiling. Taylayman. Avtobusda Beri, ata. taylayman. Hey, Ha. Standa. Mana nasib qilsa. Mana o'zlari ham mana turpoq tashadilar. Ekishga qatnashib. Mana. Mashalloh, zo'r. Mashalloh. Tayladim. Zo'r bo'ldi. Hojona qabul qilsin. Alloh rozi bo'lsin.